Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Talabda chiqqan hovuzlarimiz har xil razmerlarda, 90 ga 130 dan boshlab 2,5 ga 130 gacha har xil razmerlari bor. Salafanlari qalin, oppoqqina, mana sifatdan, качественный holda so'rlarga qo'yib beramiz deb chiqqanmiz. Mana bunaqa so'rlarimiz, mana naqshli g'ildiraklar bilan tayyor turibdi. 2,5 ga 3 yong'oq yarim. Narxlar? Million so'mcha kami bor bularni. Orqasi bor, 240 ga 290. 5 million so'm kami bor. Mana bu простой so'rlarimiz 3 ga 3 razmerlari. 4,5 million so'm kami bor shularni. Bu доставка si ichidami yo? Доставка sini kelishgan holda, yaqinroq bo'lsa, доставка ichida qilib beramiz. Yo uzoqroq bo'lsa, pritsepda yo bir katta mashina jo'natamiz, kelishgan holda qilib beriladi доставка lar. Ikki och so'rilar, mana qalin materiallari. Mana shu чётко chiqqan ishlar. Olibdi, просто xaridor yo'q xolos bunga, xaridor. Vaqti vaqtida kech qolmay telefon qilinglar. Mana bunaqangi naqshli so'rilar ham bor. 240 ga 290. 3,5 million so'm kami bor, narigisi 5 million so'm Bu kami bor. Xona bilanmi? Xona bilan ham qilib beraveramiz. Ichida bo'ladimi? Ana shu Xona narx bonus ham qilib beraveramiz. Bu stulchalar qanaqa stulchalar? Ota-onalarga mana stulchalar, taburetkalar. Qorat qiladi. Bonus ham qilib beraveramiz so'rilar ichida. Va mana ikki och so'rilar, assortiment har xillari bor. Pastlarda ikki och so'rilar. 2,5 ga 3 so'rilar, 240 ga 280 so'rilar. Assortiment seropaganda. Assortiment serop. Yana yangilari chiqadi. Mana shu so'rimiz 240 ga 280 so'ri. 3 millionga vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. So'ri o'ta go'zal. Manzilni Baquvvat million. Oyoqlari 120. So'ri o'zi tanang, ko'tarib tashlasangiz ham bilinadi tanang. Bular 2,5 ga 3 so'rilar, razmer. Ha, ketdingiz, video tushirib. Gapiravering, gapiravering. Mana. Chetdaman aka, qochib ketganim yo'q. 3 million so'mga mashinalarni ham доставка qilib beramiz yaqin o'rtaga. Hozircha sizlarga qiladi o'yinlar. Tevadan yaxshi ko'ring. Manzilni ham aytib yuboring bir yo'li. Keling. Manzilimiz mana shu yo'l bo'yiga chiqsiz, o'ng qo'lingiz Marg'ilonga qarab yuradi. Bu akvapark u. Akvapark, o'tga borsangiz 500 metrdan keyin akvapark ayri. Chap tomonga Qumtepaga qarab yuradi, Qumtepa bozor tomonga. Bu bag'a Qumtepa ekan. Bag'a akvapark. Akvapark. Akvaparkdan o'tishingiz bilan chap qo'lda mana masjidimiz bor. Yangi do'kon masjidimiz, 15-maktab. Точка miz chapda. Bo'lma, har kelaverasizlar. Kiraveradi chiqib ketishdi. Murojaatlar uchun. Hozir.